Sulton Ostonqul hojibomizning yangi Dakan laqabli oti bilan Uzun qishloqdan Doniyor polvon har ko'rpa ustiga 200 ming so'mga halollab keldi. Xazinamizga Xudo rahmatli Iskandar bobomizning keyingilar jo'ralari nomidan 2 million so'm solib keldi, rahmat sizlarga. Egal aka, 3 ta uloq tashlang. Qizil uloq bir sarka ustiga 200 ming. Keyingi ikkitasi Efir ham 1 soatlikmi deyman-da, 2 soat bo'lmaydi menimcha. Polvonlar o'ng 1 tarafdan soatda o'zi o'chib qoldi. Uloqlarimiz ketdi, hushyor bo'lingizlar. Abror Halishon qaldirg'och tishga sol. Polvonlar tinishgada borayotgan uchta uloq, qizil uloq bir sarka usti 200 ming. Keyingi ikkitasi parkur usti 200 mingdan. Boğayada meclis tamaşa Yo'q, aynan. Tamaşa va dua o'zi yo'llagan nima gaplashmaymiz dua qilib. Normal o'tiraylik. Yo, o'zim ko'laman. O'tirsam maylimi? Rahmat. Ama bizda ulkan ham kelyapti, kelmayapti Saidahmad yosh bachcha. Qachon? Polvonlar yerdagi uloqlarimiz qizil uloq bir sarka usti 200 ming. Keyingi tushganlari parkur usti 200 ming so'mdan. Jiyan, birinchi savolimni kim olib ketdi? Kim olib ketdi? Birinchi savolimni. Bizlar ham boshida kelmadik-da, sal kechikib keldik. Bilamiz. Temir polvon tashlamadi yo'q hali. Buni o'chib ketdi. Buni o'chib. Polvonlar yerda uchta ulog'imiz bor. Qizil uloq sarka usti 200 ming. Keyingilari parkur usti 200 mingdan. Ha, boshida bitta qo'yildi, endi yana qo'yilsa kerak. Kutib turibmiz bizlar ham. Hamma Polvon mahkam bu. Uloqlarimiz ko'tarildi. Yerda qizil uloq sarka usti 200 ming. Keyingilari parkur usti 200 mingdan tashla halol. Hayda polvon yakkalaysan. Chiroyli kelyapsan, tashla polvon halol. Polvon solim aka polvon. Shohmardan polvon tashlang halol. Deganadan Azizjon polvon o'qimadi. Deganadan Ozodjon Amerikani Ko'kbo'ri laqabli oti bilan parkur usti 200 mingga keldi. Yorqin polvon shogirdi Azizjon polvon, omadingizni bersin. Ha, Yormamat ikkita emas, uchta tashladi. Kitobdan Sunnat polvon Qorabog'lardan Asad aka Koreyani Euro laqabli oti bilan parkur usti 200 mingga keldi. Beshtapadan Shohimardon polvon Sizlar qachon keldinglar? Ko'plar boshlangandan. Beshkapadan Shohimardon polvon Ispanzadan Safar Hojiboyev Samuray 007 laqabli oti bilan sarka usti 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Uloqlar bor beringizlar. Aktivimiz ham tushib ketdi-ku. 30 so'mdan ham oshmayapmiz. Lekin o'tiraveraman. Uchta uloq. Uloqlar, uloqlarimiz ketdi. 3ta uloq. Uchalasi ham elektropech usti 200 ming so'mdan deb tashlab kelavering. Qaydanmi peshanmi? Teganadan Azizbek polvon, Yorqin polvon shogirdi Ozod Amerikani Ko'kbo'ri laqabli bilan keldi. Xazinamizga Uzun qishloqdan Otabek polvon nomidan 300 ming so'm solim keldi. Instagram'dan 1 soat efir qilamayman, o'chib qoldi. Instagram efir tugab qoldi. Yana boshqa qilmasdan. Qarang, qo'sh. Hayda Shahboz, Hayda Shahboz yakkalaysan, tashla halol. Kitobdan Shahboz polvon, O'stan Namoz hojibovimizni Lochin laqabli bilan elektropech usti 200 ming so'mga yakkalab keldi. Omadingizni bersin polvon. O'stan Namoz hojibovimizni Lochin laqabli bilan kitobdan Shahboz polvon elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Xazinamizga Shahboz polvon nomidan elektropech usti 300 ming so'm keldi. Segar chiqma, jiyan. Sigaret bormi? Bor. Ber. Kim Palman? Qaysinda? Haydan Eshonboy yakkalaysiz. Haydan Eshonboy mahkam bo'l, Eshonboy mahkam bo'l. Halol qilmanda. Eshonboy aka. Nechi pullik? Qanchaga? Ey, jinglovda Eshonboydan tushgan uloq elektropech. Ustini Eshonboyga beramiz. Eshonboy mahkam. Hayda Bahrulla yakkalab hayda. Hayda Bahrulla. Qo'ch. Ey, yosh nevaralarim, ey, yosh nevaralarim. Sizlarga o'sha yerda nima qilib o'tar qirqqa, chekkada tomosha. Urgutdan Sabriddin boyni Shukrona laqabloti bilan elektropech usti 200 ming so'mni halollab keldi. Shtobdan Shahboz polvon Bo'ston Namoz hojibovimiz oti bilan elektropechga halollab keldi. Beshkapadan Bahrulla polvon Urgutdan Sabriddin boyni Shukronasi bilan elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Kallang tushib qolyapti-da. Hayda Xurram hoji, hayda Xurram hoji yakkalaysan. Hayda Xurram hoji yakkalaysan. Ana hoji polvon otlari keldi. Beshkapadan Xurram hoji polvon, Beshkapadan Alisher hoji bobomizni Kosmos 661ida elektropech usti 200 ming so'mni yakkalab halollab keldi. Omoningni bersin polvon. Yasha Xurram, yasha. Mashinani o'chirib yoqish kerak-da, turpon. Beshkapadan Xurram hoji polvon, Beshkapadan Alisher hoji bobomizni Kosmos 661ida Elektropech usti 200 ming so'mdan halollab keldi. Abrorxon Eshonbobo, vaqtdan keyin. Yo'q, bitta o'chirib yo'q. Abrorxon Eshonbobo, vaqtdan keyin. Ber aka, ber. Hepsi üstünden uçururlardı bana bir yerden. Bor senin üstüne, ber. Ber üstüne uçuruyor. Ajda üstüne uçar, uçurlar. Üstüne bitti bazı uçar. Baya çıkandan keyin. Ay üstüne, ha, döngü barsın, döngü, tepan, aşağı. Abrorxon Eshonbobo degan Rustam Rayonaka oshpazlik qaldirg'och laqaboti bilan 200 mingga halollab keldi. Halol Eshonbobo. Degan aka, 3 ta uloq tashlaysiz, har biri 300 ming so'mdan deysiz. Ona ikkita knopka birdan bosilib qolgan, shunga chiqib qoladi. Xazinamizga Beshkapadan Malikboy nomidan 300 ming so'm solib keldi. Rahmat Malikboy. Zafar Polvon rais bog'ida qarang. Degan aka, 3 ta uloq tashlaysiz, uchalasi ham 300 ming so'mdan. Xazinamizga 22-maktab kollektiv nomidan 10 million so'm solib kelgan barcha kollektiv a'zolariga, domlalarimizga rahmat. Degan aka, 3 ta uloq uchalasi ham 300 ming so'm. Zafar Polvon rais bog'i qarang, domla rais bog' so'rayapti sizni. Kattasi bo'ldi, kattasi bo'ldi. Chaychuva charchab ketdim o'g'lim. Men olib berib berishim. Yo, u tillagan. Ha, berdim. Mana ukan. Lekin men oldim aka. Otdan nimaga qo'rqasiz? Yerdagi 3 ta uloq uchalasi ham 300 ming so'm pulni olasiz polvon. Yashang Eshonbobo, yashang. Otni chiqarib oyiribsan, bo'shat, o'zimcha suvga ish borsang katta solimday deydi. Bitta suv tikking Saidahmadjon, tez bo'l, men alohida ulayapman. Chekkaga chiqing. Xazinamizga Ismoilxon Eshonbobomizdan 500 ming so'm solib keldi. Rahmat Eshonbobo. Qo'ycha-da, baluchi. Ha, qo'ychami? Yerdagi uloqlarimiz 300 ming so'mdan polvonlar. Hayda Bahrulla polvon yakkalaysan. Hayda halollaysan. Tashla halol. Halol. Qara qarangizlar. Beshkapadan ana shu Bahrulla polvon Urgutdan Sabriddin boyni shukronasi bilan 300 ming so'm pulga halollab keldi. O'tkazing, mana shu masala o'tkazib qo'yadan men aytaman. Mikrofondan aytsin, nima qiladi bu yerda mana? Chekkaga chiqib tursalaringiz bo'ladi-ku. Nima kerak shuncha jay turib shu yerda? Nima qilasiz? O'ng taraf, chap taraf, sizlar ham akalar. Chiqaring hammani shu yerdan. Shuncha odam ismlaringizni bilmasa qaramaysizlarmi? Yo'q. Hayda Shohrux polvon. Uzun qishloqdan Shohrux polvon keldi. Bizlar keldimi? Uchinchi log'imiz ham ko'tarildi. Hayda polvon yakkalaysan. Shohrux, hayda, qara. Nima gapirib qolmayapsan? Qoch. Qo'y! Halol, молодец. Ravshan boyakanni retser laqaboti bilan keldi. O'zbek qishloqdan Muhammad polvon. Sodiq polvon. Endi sovchivan, sov, voy, Sodiq polvon, sovchivan. O'qirdim boyni 820 laqabli oti bilan 300 ming so'mga halollab keldi. Yangi 820 laqabli oti bilan halollab keldi. Polvonlar bir to'xtab turasizlar. Zafar polvon rais bobo so'rayapti sizni. Beshkapa Zafar polvon. Rais boboga bir qarang. Mana gapirmayapsan. Ha, jonsin gapirmaydi. Nima dali? Zafar polvon, siz uchun to'y to'xtab turibdi-da. Ha? Katta olib qo'ydim. Menga qarang, sizni to'ydan sizni. Men xizmatchilarning sakralib yotib. Yo, nima qilaylik? Bayramjonga ayting, mana shu yerda odamlar jovliq qolsin mikrofonni, iltimos, bitta aytib keyin meni yerga tayinlamang. Biron ish turmadim pastda. Vohid, ey Vohid. Mikrofondan aytsin. Bu nima gap? Mikrofondan qotdi aytsin. Ha. Qishloqdan Umid polvon tashladi. Meni davom yerga tayinlamang. Mana shu yerda biron ish turmasin. Baki. Eshon bu aytdingiz. Rais bo'g'a ayting. Zafar polvon. Pastda hech kim turmasin. Aytdan qo'y, qo'y, qo'y. Sayriddin polvon, Chortoqqa keng. To'xtatmaylik, siz kelinglar ko'ra. Shamol gapiriladigan tashlagan yo'q. Umid polvon Toshkent ma'lumoti bilan tashladi. Zafar tez kel. Tilaganimman boy. Qishloqdan. Va Ziyat ha, kerakli odam chaqiryapti kel. Yig'ilib kel, hammangiz to'pdan. Hey, baqalash, chapkan emas, hey, haydorting. Va ikki qattim da bo'lib turibsan. Probeyni tushib bilasan hamma. Zafar. Zafar polvon. Hey. Yo, Navruz tashlamadi. Xamchinon, doktor bor, xamchimni eding. Katta bor. Nigor aka, 3 ta uloq 300 ming so'mdan tashlab kelavering. Polvonlar tilishada uloqlar ketdi, 3 ta uloq 300 ming so'mdan. Ajovlangan. Bitta qilasizmi? Men duo qiray, solim tayinlasin. Yaxshilab bo'ling. Nigor aka, 3 ta uloq Tayidan oradan o'tganim 300 ming so'mdan tashlab kelavering. Haydang, javlon, haydang. Ketadi u. Tayidan o'tganim tayidan. Ha, bitta odamni urib ketdi-ku shunga. Ozroq ovozda bo'ldi. Boyagi yaxshi bo'ldi, otga mingan bola. Yaxshi bo'ldi-yu, ko'rinmay qoldi lekin. Ha. Shu qizdadangmi? Yaxshilab ichkariga aralab olayinmi? Qanday olayin? Qarang, mana shu yerda nima bor shu pastda, mana shu yerda nima bor shu yerda? Bular tushunmaydi-da baribir. Baribir tushunmaydi bular. Polvonlar tizishgada borayotgan uloqlarimiz 3 ta uloq uchalasiga 300 ming so'mdan soldi. Nedir bormi? Hozir shu uradi. Uring. Aka bosim sherdan bosim. Changimas degan changidan bo'ldi. Azamat. Qara Azamat. Kesin ham. Sigaret choycha. Smuchka sigaret choycha. Smuchka sigaret choycha. Polvonlarimiz, uloqlarimiz Sal bunday turmare. so'mdan sovrin. Evet, bunday tur, sal sal. Birinchisi Gapiryapti. ko'tarildi Hayda polvon. Ichida ko'rdi-ku. Bo'lmasa u. Eshonboy yakkalaysiz. Eshonboy halollaysiz, tashlang halol. Men quyi qishloqdanman. Halol. Boyotidan Zavqiddinxon Eshonbobniki halol. Qaysini yo'q. Ayvotadan Zavqiddinxon Eshonbobimizni 100 000 so'mga halollab keldi. O'nisini bilmam, biza kesak tashlab bo'lgan ekan uni. Qani ikkinchisi ham ko'tarildi, akkalab halollab haydaysiz. Abdurahim hayda, Abdurahim polvon. Abdurahim hayda, tashla halol. Ayvotadan Zavqiddinxon Eshonbobomiz Jartepada Nodir rais va otlari bilan 300 000 so'm pulga yakkalab halollab keldi. Beshkapadan Abdurahim polvon Chetdan Sayfulla polvonni super 5 qashqasi bilan 300 000 so'mga halollab keldi. Omadingni bersin polvon. Beshkapadan Abdurahim polvon Chetdan Sayfulla polvonni super 5 qashqasi bilan yakkalab halollab keldi. Omadingni bersin. Degan aka, nechta uloq bor? Ikkita uloq olib tashlang, elektropech usti 200 000 so'mdan deb. O'ng tarafdan hech orzu bog'liq ikrom so'rayapti. Elektropech usti 200 000 so'mdan deb ikkita uloq olib tashlang. Yo'q. Sovrinlarimiz hali tugamaydi. Shu paytgacha hali Ey, baraka. Odam sovrinlarni qo'yib isbit qilmadik polvonlar. Ishga choy chakala. Polvonlar o'ng tarafdan uloqlar ketdi. Elektropech usti 200 000 so'mdan. Bir sayt Taysonda o'qimadi ha hali. Ha? Bultir keldi. Ya mana shu yerga keldi. Shorix tashladi. Shorix? Qaysi botmi? Qaysi botmi? O'stiki. Qaysi polvon bor? Polvonlar yerdagi uloqlarimiz Anda bitta ot olibsizmi? o'ng tarafdagisi elektropech usti 200 000 so'm, chap tarafda chopilayotgani 300 000 so'm. Brasletni kim mindi? Minmadi hali. Ha. U demak kattarog'ini kutyapti-da hali. Polvonlar o'ng tarafdagi uloqlar elektropech usti 200 000 so'm, chap tarafda chopilayotgani yaqin 300 000 so'm solib olasiz. Hayda. Kim kelyapti? Elektropech ko'tarildi. Hayda Bahodir. Hayda Bahodir. Halol. Yashasin Osmondan polvon, Bahodir yashasin. polvonniki halol. Urgutda husni futbolisti Papay laqabli oti bilan Chag'izmondan Bahodir polvon elektropech usti 200 000 so'mga halollab keldi. Omadingni bersin polvon. Nima pay deydi? Urgutdan husni futbolisti Papay laqabli oti bilan Chag'izmondan Bahodir polvon elektropech usti 200 000 so'mga halollab keldi. Shu oltita toyni qo'ymaydimi deyman-da o'zi buyog'i. Soat Polvonlar o'ng tarafdagi uloq elektropech usti 200 000, chap tarafda chopilayotgani yaqin 300 000 so'm olasiz. Ha, Begal aka, qanday bo'lyapti? Zo'rmi? Rais, asliga tabrik qilib qo'ying, asliga. 300 000 so'm ko'tarildi. Yakkalab hayda polvon. Azamatjon, gapirdingizmi? Ya ikkala fayda tashlang. Ay yashang. Xo'jaydovdan Abdulla polvon 300 ming so'mga halollab keldi. Hali demak uzoq bo'lar ekanda ko'pkari. Ko'pkari uzoq bo'lar ekanda hali. Itay Beshkapadan Shokir fermer oti bilan Xo'jaydovdan Sadulla polvon 300 ming so'mga halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Xo'jaydovdan Sadulla polvon Itay Beshkapadan Shokir fermer oti bilan 300 ming so'm pulni halollab keldi. Albatta aka, ikkita uloq tashlaysiz, chap tarafdan borib elektropech ustiga 200 mingdan deb tashlang. Polvonlar otlarni tayyorlangizlar, shu uchala uloq kelgandan keyin solimlarimizni ko'taramiz. Qiziqlar endi boshlanadi. Uloq tashlang, elektropech ustiga 200 ming so'mdan deb. Hayda. Hayda polvon. Halol. Beshkapadan Faqat polvonniki halol. Beshkapadan Faqat polvon elektropech ustiga 200 ming so'mga halollab keldi. Shtobdan Ahmad aka traktorchini jangchi laqabli oti bilan Beshkapadan Faqat polvon elektropech ustiga 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Chap tarafga borib tushgan uloqlarimiz elektropech ustiga 200 ming so'mdan polvonlar o'ynab kelib chopasizlar. Alvardan aka, muxlislar so'ragan joyga tashlang. Tashlang yerga bitta. Hayda polvon, yakkalab halollab kelyapsan maydon markazidan. Hayda yakkalab, hayda yakkalab, ko'tar qo'limni jonim bor. Bahromjon polvon. Beshkapadan Bahromjon polvon, G'o'sdan mashhur va ko'hna otbozlarimizdan Hamroh Xo'jayevimiz oti bilan elektropech ustiga 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingni bersin polvon. Halol. Adasda Ma'mur polvon dadasi Sohiboy akani limon laqabli keldi. Tashla Shahboz, halol. O'zda mashhur otbozimiz Hamroh Xo'jayevimiz bilan Beshkapadan Bahromjon polvon yakkalab reklama qilib keldi. Omadingni bersin polvon. Shahboz polvon, sog'likka keling. Shtobdan Shahboz polvon, shtobdan Etimez oti bilan elektropech ustiga 200 ming so'mga halollab keldi. Amerika laqabli oti bilan keldi Shahboz polvon. Otasi Erkin Islomimizni Amerika laqabli oti bilan keldi. Omadingizni bersin polvon. Polvonlar, otlaringizni tayyorlangizlar. Egal aka, o'rtadan borib qizil uloqni bir toy deb tashlab kelasiz. O mana toy. Qani tomoshabinlarni ham 100 tadan oshiraylik. O'rtadan borib maydon markazidan bir toy ustiga 200 ming so'm deb uloq tashlab keldik aka. Qizil uloq bir toy ustiga 200 ming. Bir toy ustiga. Davr. Davr. Polvonlar anda qolmang, armonda qolmang. Markazda ketayotgan ulog'imiz bir toy ustiga 200 ming so'm. Yakkalab halollab chopasiz, yerdan tushib ko'tarib berish, ot aylantirish bo'lmasin. Maydon markazida tilichkada borayotgan taka bir toy usti 200 ming so'm. Endi qizilsa kerak-ku, 30 tadan oshmayapmiz-da nimagadir. Endi 40 ta bo'ldik mana. Uloq tushdimi degan aka? Ana shu chopilayotgan uloq bir toy usti 200 ming so'm polvonlar. Yakkalab halollab kelasiz. Yerdan tushib ko'tarib berish, ot aylantirish bo'lsa bekor qilaman. Hallaka nazorat qiling. Yerdagi uloqimiz toy usti 200 ming so'm. Hayda. Halollab chavasiz. Ana shu yerda tushgan uloqimiz 85-yil G-klasslarning nomidan solib. Usta Sanjar akamiz 85-yillar nomidan toy usti 200 ming. Xazinamizga To'ytag'on qo'shnisi Salim Damaschi akamiz nomidan 500 ming so'm keldi. Rahmat Salim aka. Polvonlar ot aylantirmaysiz, yerdan tushib ko'tarib bermaysiz. 85-yillar siz xohlaganingizcha qo'shadi ustiga. Toy usti 200 ming so'mga choping. Oh! Yakkalab halollab kelasan polvon. Yakkalaysan. Hayda! Omadini bersin Bahrulla polvon Beshkapadan. Beshkapadan Tolib Hojibomizni mashhur bulut laqabli otida 85-yillar qo'ygan solimga Olimjonning bulutida bir toy usti 200 ming so'mga halollab keldi. Degan aka, ikkita tashlang. Parkur posti 200 ming so'mdan deb tashlang ikkita uloq. Ikkita uloq tashlang, parkur posti 200 ming so'mdan. 85-yillar qo'ygan toyga Beshkapadan Bahrulla polvon, Beshkapadan Tolib Hojibomizni mashhur bulutida, G'olibjonni bulutida bir toy usti 200 ming so'mga keldi. Haloling bo'lsin polvon. Mana toy. Ikkita uloq tashlang, parkur posti 200 ming so'mdan. Agar shu bo'lsa baquvvat ekan birsa. 85-yillar qo'ygan toyga Beshkapa Bahrulla polvon, Beshkapadan Tolib Hojibomizni mashhur bulutida bir toy 200 ming so'mga yakkalab halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Parkur posti 200 ming so'mdan qani ko'tarildi, yakkalab halollab haydaysan polvon. Hayda polvon yakkalaysan. Hayda polvon yakkalaysan. Hayda. Mahkam bu. Tashla halol. Beshkapadan Hamnazar polvon, Beshkapadan Arzu akamizni qora qishing laqabi oti bilan parkur posti 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Beshkapadan Arzu akamizni qora qishing laqabi oti bilan Beshkapa Haqnazar polvon parkur posti 200 ming so'mga halollab keldi. Yormamat yo'q, tashlamadi. Bunisi Begal aka, chap qanotdan borib muxlislar so'ragan joyga ikkita uloq har ko'rpasida 200 ming so'mdan tashlab bering. Polvonlar Tilichkada ketayotgan uloq har ko'rpasida 200 ming so'mdan ikkita uloqimiz boryapti. Yerdagi chopilayotgan uloqimiz ham har ko'rpasida 200 ming. Polvonlar Tilichkada borayotgan uloq har ko'rpasida 200 ming so'mdan. Polvonlar mahkam bo'linglar. Navruz ko'rinmayapti hamku. Bitta Nasibullo ko'rindi boya. Jo'rabek polvon tashladimi? Bilmayman. Qishloqda Jo'rabek polvon yuribdi. Begal aka to'rroqqa borib tashlang, hoji bobolarning oldiga har ko'rpasida 200 ming so'mdan. A u motoka qo'yapti. Hayda polvon yakkalaysan, halollaysan. Yakkalaysan, halol. Beshkapadan Hojimurod polvonniki halol. Har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. Leva qirib yotgan u. Algar Jo'rabek kelmadi. Jo'rabek kelmabdi-ku. Kitob qirdi. O'zdan Davron Qo'sobovni Merlin laqabli oti bilan Beshkapadan Hojimurod polvon har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. O'zdan Davron Qo'sobovni Merlin laqabli oti bilan Beshkapadan Hojimurod polvon har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. Hayda polvon yakkalaysan, hayda tashla halol. Ey yashang, ey yashang. Beshkapadan Ahmad polvon, Beshkapadan Orzu akamizni Qoraqish ikki laqabli oti bilan har ko'rpa ustida 200 ming so'mga 3-marta halollab keldi, omonini bersin. Otbozni ham polvonni ham omonini bersin. Hayda Furqat, hayda Furqat, tashla halol. Bo'ston Ulosh videochi akamizni Tayson laqabli oti bilan Beshkapa Furqat polvon har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. Oypinni olib qo'y, oypinni. Bo'ston Ulosh videochi akamizni oti bilan Beshkapadan Furqat polvon har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. Bir aslida Ulosh videochini oti emasmi? Ibrohim hojini otimi? Begal aka, 3 ta uloq elektropesh ustida 200 ming so'mdan deb olib tashlang. Xazinamizga Ulug'bek akamizni ikkilas yo'ralari nomidan 2 million so'm solim bergan, rahmat sizlarga. Polvonlar borayotgan uloqlarimiz 3 ta uloq elektropesh ustida 200 ming so'mdan ketdi. Polvonlar Tilichkada uloqlarimiz ketdi. Elektropesh ustida 200 ming so'mdan 3 ta taka tashlaysiz Begal aka. Bu qishloqdan bitta Umid polvon tashladi. Tashkent ma'lumoti bilan. Tashlang. Otlar ham, polvonlar ham o'ynab, yayrab kelsin, muxlislar ham xursand bo'ladi. O'zini ham bag'riga katta shamol tegadi. Ha, jiya. Buni 3 kun, 4 kun mehnat qiladi. Bitta bozor bor, bitta olib kelaman, kattasini olib kelaman. Kattasini olib kelaman. Polvonlar o'ng tarafdan borayotgan uloqlarimiz 2,5. 3 ta taka, uchalasi ham elektropech, usti 200 ming so'mdan. Yana yarim soat bo'ladi-da. 10 metrda burun kerak edi. Temboli 12da boshlanibdi. Xazinamizga Buni eshitmadim. Beshkapadan Aziz aka somsa nomidan 500 ming so'm solim keldi, rahmat. Hozir Murod tashladimi? Tashlabdi. 3 ta tashlabdi. Hayda. Hayda polvon, tashla, tashla polvon. Halol. O'raxo'jadan Zoir polvonniki halol. O'raxo'jadan Zoir polvon, Soyg'usdan mashhur otbozimiz Mayor Hojiboni Xatamjonni tarnadasi bilan elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Haloling bo'lsin, Zoir polvon. Oyam efirda uzmadim, u o'zi 1 soatlik bo'lib qolganmi deyman. 1 soat bo'lganda o'zim o'zi o'chib qoldi. Elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Shohrux hushyormi? Shohrux mahkammi? Hayda Shohrux. Hayda Shohrux. Halol. Ispanzadan Ibrohim Hojibovimizni braslet Mana braslet kim so'rayotgandi? Uzun qishloq Shohrux polvon elektropech usti 200 ming so'mga yakkala halollab keldi. Tashla yordamat halol. Shohrux polvon Ibrohim Hojibovimizni braslet laqaboti bilan Tavrani sherigi bilan keldi. G'ayvotadan Murod Hojibovimizni Aliyaska laqaboti bilan G'ayvotadan Yormamat polvon elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Begal aka, ikkita uloqni o'ng tarafdan olib borib elektropech usti 200 ming so'mga tashlab kelasiz. G'ayvotadan Yormamat polvon, G'ayvotadan Murod Hojibovni Aliyaska laqabloti bilan elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Polvon omadingni bersin. Begal aka, ikkita uloq elektropech usti 200 ming so'mdan tashlaysiz. Yerda chopilayotgan ulog'imiz ham elektropech usti 200 ming. Polvonlar anglab qolmangizlar, tilichkada o'ng qanotdan uloqlar ketdi. Ikkita uloq tashlaysiz, elektropech usti 200 ming so'mdan deb. Hayda polvon, hayda polvon, tashla halol. Beshkapadan Sardor polvon, Beshkapadan Ivod Hojibovimizning Bulgut laqabloti bilan elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Beshkapadan yosh mashhurlikka erishayotgan polvonlarimizdan Sardor polvon, Beshkapadan Ivod Hojibovni Burgut laqabloti bilan elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Polvon omadingni bersin. Begal aka, tashlang ikkita uloq elektropech usti 200 ming so'mdan deb tashlang. Polvonlar hazillashmanglar, ey. Polvonbeklar. Yerga tushgan uloqlarimiz har biri elektropech usti 200 ming so'mdan ot aylantirmasdan, tushib ko'tarib bermasdan yakkalab halollab chopasizlar polvonlar. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima u bayroq ko'tardi? Hallaka qarang, nazoratdan hallaka. O'zi hech kimga ishonmaydi, ayol tortish. Yo'q. O'zini qayerda sezaman. Keng baqa nima bo'ldi? Baqa keng. O'zingiz ham keng baqa. Ne bilasiz, tushib ketyapti. O'sha aka, birov tortsa bo'lmaydi unga. Endi shunchani tortsa 5 minutda tortsa bo'ladi. Kim endi bu? Nima bo'ldi ekan? Qoraqush. Ay Hayda og'zingga kelaysan. Hayda Nazar. Hayda, hayda. Muhammad polvon maqtan keng. Tashlang halol. Beshkapadan Haqnazar polvon, Beshkapadan Arzu akamizni qora qish 2 laqab moti bilan elektropechkasi 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Polvon Damasni qo'shib borasizda, Azamat niyat qildi. Chepdan Mahmudqul Qurbonimizni dengiz laqabli oti bilan Mo'minotdan Muhammad polvon elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Chepdan Mahmudqul Qurbonimizni dengiz laqabli oti bilan Mo'minotdan Muhammad polvon elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Egal aka, uloq bormi? Maydon markazidan borasiz. 3 ta uloq. Birinchi usti 200 ming so'mdan tashlab keladi. Polvonlar uloqlarimiz ketdi. Birinchi usti 200 ming so'mdan 3 ta uloq. Polvonlar uloqlarimiz ketdi. Birinchi usti 200 ming so'mdan 3 ta taka. O'ynab kulib chopaverasizlar. Tayladi emas, erkin. Erkin. Ko'kini tayladi. Polvonlar maydon markazida boryapti 3 ta taka. Blender usti 200 ming so'mdan yakkalab, halollab, o'ynab kulib chopasiz. Davr. Asad bitta ko'pkari yo'qmi? Bitta yo'q. Yerga tushgan uloqlarimiz blender usti 200 ming so'mdan yakkalab, halollab chopasiz polvon. Kitobda yerda chopilayotgan uloqlarimiz blender usti 200 ming so'mdan polvonlar tashladi Bahrulla. Ey Patim! Patimga ham bitta o't tortib beringlar. Sirtqi yonni bilasizmi? Yerda chopilayotgan uloqlarimiz blender usti 200 ming so'mdan birinchisi ko'tarildi. Polvon mahkam bo'ling. Kitob uzoq. Hoji Akbar mahkam bu. Hoji Akbar mahkam bu. Adashma polvon marradan mahkam bu. Halol. Eshon bu mahkam bo'ling. Tashlang halol. Hayroqdan Hoji Akbar polvonni kalol. Hayroqlidan Urgut Beshkapada bo'lyapti. Yangi Sabr laqabli oti bilan Hayroqlidan Hoji Akbar polvon blender usti 200 ming so'mga yakkalab halollab keldi. Yo'qdan nishon bor. Bakın. Mana keldi. Zavquddinxon Eshon bobomiz bir ilik blender ustiga 200 ming so'mga halollab keldi, otni egalari kengizlar. Ispanzadan Ozod Qassob akani oti bilan Zavquddinxon Eshon bobomiz bir blender ustiga 200 ming so'mga halollab keldi. Xurram Hoji Mahkam bu. Xurram Hoji Mahkam bu, tashla. Tashla halol. Xurram Hoji polvonniki halol. Keyin ot tanishtir. Uchta 5 Onix avtomobili. O'zlaridan. Boshingizni olayotgansiz, mehmonlarga halol beryapti. Merganchadan Siroj Mo'min Nortoy laqabli oti bilan Beshkapadan Xurram Hoji polvon. Bir blender ustiga 200 ming so'mga halollab keldi. Kimdir qo'shilmoqchi deyapti yo qo'shilmoqchi. Begal aka, chap tarafdan 3 ta uloq tashlaysiz. Birinchisi utuk doska, ikkinchi, uchinchilari parkur posti 200 ming so'mdan. Zavquddinxon Eshon bobomiz kelgan ot Ispanzadan G'ayrat akani oti bilan keldi. Chap tarafdan Hojibolarning oldiga borasiz Begal aka, 3 ta uloq. Birinchisi utuk doska 200, ikkinchi, uchinchilari parkur posti 200 ming so'mni tashlasiz, polvonlar uloqlar ketdi. O'ynab kulib choparasizlar. Dalash polvon kim yozishga son. Polvonlar chap tarafdan uloqlarimiz ketdi. 3 ta uloq, birinchisi utuk doska 200, ikkinchi, uchinchilari parkur posti 200 mingdan. Boyqishloq otlari tashlanadi. Boyqishloq deb o'qidimi? O'qigani yo'q. Oh, billah. O'sha mashhur brat. Polvonlar yerda chopilayotgan uloqlarimiz. Birinchisi Tinosga 200, ikkinchi, uchinchilar parkur posti 200 ming so'mdan. Achkami donami? Bu. Instagramda bor-ku. Buni biz soyachaga o'tib chaqirdik. Davringiz ko'tarilib ketadi. Hayda polvon yakkala. O, uchta birdan kelib qoldi-da. Sardor polvon ikkinchisiga. Qaysi birini olishni ham bilmay qoldi. Polvon uchinchisiga. Beshkapada bo'lyapti, Beshkapada. Ey, otni e'lon qiling, Sardor polvon otni e'lon. Beshkapadan Sardor polvon, Beshkapadan Zokir Rais polvoni Apollon laqabli oti bilan parkur posti 200 ming so'mga halollab keldi. Faqat polvon keldi. Musulmon polvon kerak. Etay Beshkapadan Musulmon polvon Ispanzadan Azimxon Eshon boboni Mustang laqabli oti bilan Utingdosga 200 mingga keldi. Hozircha ikkita qo'yildi. Beshkapadan Faqat polvon, Beshkapadan Mo'minlar Rais bobomizning oti bilan Bittasini Shohrux, bittasini Bahrulla tashladi. Parkur posti 200 mingga keldi. Ey, Sardor! Etay Beshkapadan Musulmon polvon, Ispanzadan Azimxon Eshon bobomizning Mustang laqabli oti bilan Utingdosga 200 mingga keldi. Ey musulmon! Beshkapadan Furqat polvon, Beshkapadan Mo'minlar Rais bobomizning oti bilan parkur posti 200 mingga keldi. Ey polvon, Furqat polvon. Shogirtga ham qarab. Yerda chopilayotgan uloqimiz Yaxlit 300 ming kilovatт polvon. Bundan oldingi marralarimizga Xurram polvon, Berganchadan Turobxon nabiralari Shahram boyni oti bilan keldi. Shahramboyni Nortoy laqabi bilan keldi. Yerda sotlayotgan ulog'imiz yaxlit 300 ming so'm olasiz, polvon, mahkam bo'ling. Bundan oldingi maralarimizda Hoji Akbar polvon Qayroqlidan Hamadulla Hoji akamiz otlari bilan har ko'rpas 800 ming so'mga tashladi. Hali 300 minglik ko'tarildi, polvon mahkam bo'l. Polvon yakkalaysan. Yakkalaysan. Yaxlit 300 ming so'm olasan polvon. Yakkalab ayirib uzib tashlaysan. Bundan oldingi marralarimizda Sardor polvon, Beshkapani yosh mashhur polvonlaridan Sardor polvon Zokir rais bobomizning Apollon laqabli oti bilan har ko'rpasda 200 ming so'mga halollab keldi. Qani ko'tar polvon, yaxlit 300 ming so'm olasan polvon, mahkam bo'l. Ayirib ko'rsatib tashlaysan. Vahid. Asasan Polvon mahkam bo'ling, yaxlit 300 ming so'm olasiz. Yakkalab halollab ko'rsatib tashlaysiz, polvon mahkam bo'ling. Musulmon yetding, tashla musulmon. Hurram Hoji polvon mahkam bo'ling, Alloh kuch-quvvat bersin. Hurram Hoji mahkam bo'l. Hurram Hoji mahkam bo'l. Hurram Hoji mahkam bo'l. Halol. Yalpoqtepadan Muhriddin boydi Oqyol laqabli oti bilan katta Beshkapadan Hurram Hoji polvon yaxlit 300 ming so'mga halollab keldi. Polvon omadingni bersin. Uloq oldingmi? Hammasini oldinglarmi? Polvonlar. Ana janjalda ahvolni ko'ryapsizlar. Bo'ldimi? Qancha sizlarga gapini oldik, qancha nima qilamiz? Bechora mana o'zi viloyatga ketibdi. Hammalari 3 to'rtta mehmonchilikka, o'mi? Ko'pkari tugadi. Boyagi urib ketgan bolani shahar больницasiga olib ketibdi. Ha.